Javohir ko'rsatuvining o'tgan sonida Urxum Yenisey yodgorliklarining topilishi, tosh bitiklarining o'qilishi, turk xoqonligining tarixi, Kultegin va Bilga xoqon bitikdoshlarining mazmun mohiyati haqida hikoya qilgan edik. Bugungi dasturimizda esa Tung Yuquq bitikdoshi hamda Yenisey daryosi bo'yidan topilgan yodgorliklar haqida so'z yuritamiz. Urxun Yenisey yodgorliklari ajdodlarimizning tarixidan so'zlovchi qimmatli tarixiy asar. Aniqrog'i, vatan haqidagi ko'hna madhiyadir. Uning ilmiy tadqiq etilgani turk xoqonligi tarixini batafsil o'rganish imkonini berdi. Biz O'rta Osiyo tarixini o'rganganda aytamizki, falonchi Xitoy manbalarida mana shunaqa ma'lumot bergan ekan. Yoki Yevropa sayyohlari O'rta Osiyoga yurib, mana shunday yodgorliklarni ko'rgan. Mana shunday xotiralar bor degan gaplarni gapiramiz. To'g'ri, o'rni bilan ularning ham ma'lumotlari muhim. Lekin bir narsani unutmasligimiz kerak. Ular bor yo'g'i birorta sayyoh yoki mana shu yerda kezib yurgan olimlar. Ular ko'rgan, yozgan. Lekin mana bu yodgorliklarda butun bir tarixiy jarayonlarni ko'zi bilan ko'rib turgan kishilarning xotiralari yozilgan. Bu yodgorliklar boshqa yodgorliklarga nisbatan to'liqroq, ishonchliroq, aniqroq. Sababi bularning sanasi ma'lum. Hatto ayrim voqealar, mana bu yerdagi voqealar, toshlarga bitilgan voqealar, ayrim tarixiy voqealarni turkiy xalqlarga, u yerda xoqonlar to'g'risida gap ketadi yoki lashkarboshi ulug' kishilar to'g'risida gap ketadi. Lekin bahonada butun bir turkiy davlatlar tarixi yotadi. Demak, mana shularni o'rganishda haqiqiy manba, eng ishonchli manba mana shu yodgorlik bo'ladi. Bu tilimiz uchun, tariximiz uchun, umuman yozuv madaniyati uchun juda katta bir topilmalar bo'ldi. Shu jihatdan biz bu yodgorliklar bilan faxrlanmog'imiz kerak. Kultigin, Bilga xoqon, Tung Yuquq yodgorliklar bo'ladimi yoki o'sha Yeniseydan topilgan yodgorliklar bo'ladimi? Bularda umuman fonetik fonologik tizim, ya'ni til bilan yozuvning bir-biriga mos kelishi juda ham nima maromiga tushgan, ya'ni aynan yozuv takomilga erishgan davrdagi manbalar deb qarashimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu bilan birgalikda biz o'sha aynan yozuvimiz tarixini, demak, milodiy asrlarga borib kerak bo'lsa, miloddan avvalgi asrlarga ham borib taqashimiz mumkin. Bularning barchasi o'sha yozma manbalarning topilishi, paydo bo'lishi bilan bog'liq. Tosh bitiklarda bayon etilganidek, birinchi turk xoqonligiga Bumin va Istamin xoqonlar asos solgan. Ular atrofda yashovchi qabila va urug'larni birlashtirib, qudratli davlat barpo etgan. Keyinchalik turkiy hukmdorlarning qat'iyatsizligi tufayli turk xoqonligi Tabg'aj, ya'ni Xitoy davlatiga bo'ysundirilgan. Ana shundan keyin ma'lum davr o'tgach, Eltarish xoqon turkiy xalqlarni Tabg'aj zulmidan ozod etib, ikkinchi turk xoqonligiga asos soladi. Bu ishda uning maslahatchisi, sarkardasi bo'lgan Tung Yuquq qahramonlik ko'rsatadi. Shu bois bitikdoshlardan biri uning sharafiga yozilgan. Tung Yuquq tosh bitigi uning hayotlik davrida, aniqrog'i 712-716 yillarda uning o'zi tomonidan maxsus toshga o'yib yozdirilgan. Yodgorliklardagi voqealarning Tung Yuquq tilidan hikoya qilinishi ma'lumotlarning ishonchliligini yanada oshirgan. Tung Yuquqning o'zi kim? Tung Yuquq asli haligi aytildiki, birinchi turk xoqonligi inqirozga uchragandan keyin 50 yil Tabg'ajning ta'sirida bo'ldi deyiladi. Mana shu davrda Tabg'aj o'lkasida tug'ilgan, ya'ni Tung Yuquqning ota-onalari u paytda yosh bo'lishgan, ular o'sha Tabg'ajga o'tib, o'sha yerda bolalarini tarbiyalashgan. Ya'ni Tung Yuquq o'sha yerda tug'ilgan. Ya'ni bu Tabg'ajda yurib, Tabg'ajning madaniyatini o'rgangan, tilini o'rgangan. Tabg'ajning bir odati bor edi: yigitlarni mana shu usulda tarbiyalab, vaqti kelganda o'zini yurtiga urush uchun jo'natardi. Tung Yuquqning taqdiriga ham xuddi shu narsa yozilgan ekan. Tung Yuquq u yerda bilim oldi, Tabg'aj tarbiyasini ko'rdi va o'zini yurtiga qaytdi, ya'ni turk xoqonligi o'rnatilgan mana shu hududlarga qaytdi. Lekin ko'rsa, mana bu yerda tamoman o'zini ona xalqi, ya'ni o'z millatiga oid turklar bu yerda ezilib yotibdi. Mana bundan
Toni Kuk nafratga keladi. Milliy ozodlik harakatlariga qo'shilib ketadi. Yiltarish Xoqonga qo'shilib turib, u bilan birga kurashadi, uning qo'shinida qatnashib turib va mana shu ikkinchi turk xoqonliklarining o'rnatilishida katta faoliyat ko'rsatadi. Muhimi shundaki, Toni Kuk 3 xoqonlik, ya'ni Yiltarish Xoqon davrida, undan keyin uni inisi Bogu Xoqon davrida va Bilga Xoqon davrida ham lashkarboshi, ham davlat maslahatchisi bo'ldi, kengashchisi bo'ldi. Muhimi shundaki, u o'z davrining ulug' faylasufi edi. Uning ulug' falsafiy qarashlarini bir tomoni bor. Masalan, Bilga Xoqon Toni Kukka maslahat soladi. Butun atrof hamma yo buddiylashib ketyapti. Biz ehtimol biz ham xoqonlikda mana shu buddizmni qabul qilsak degan taklifni aytganda, Toni Kuk aytadiki, aslo bu narsaga harakat qilib ko'rmaylik. Sababi agar biz xalqimizni buddizmga o'tkazsak, xalqda shijoat ruhi yo'qoladi. Dushmanga qarshi kurashmay qo'yadi degan gapni aytadi. Shundan keyin to'xtaydi. Lekin muhimi shundaki, bular o'tgandan keyin baribir butun bir davlat o'sha buddizmga o'tib ketadi. Endi muhimi shundaki, Toni Kuk tarixda ulug' lashkarboshi sifatida, davlat maslahatchi sifatida tarixda iz qoldirgan, yana ulug' faylasuf sifatida iz qoldirgan. Bu odam muhimi shundaki, boshqa masalan Bilga Xoqon yodgorligi yoki Kulchigin yodgorligini yozuvchisi Yo'lliqchigin ularni vafot etgandan keyin yozdi. Lekin Yo'lliqchigin o'zi haqidagi tarixni alohida bitikka yozdirib qo'ygan. Tirikligida, ya'ni keksaygan paytda 80 yoshlarida Xoqonlik markazidan chiqib ketib, tamoman hozirgi Mo'g'ulistonning boshqa tomoniga o'tib, ya'ni 400 km boshqa tomoniga o'tib, o'sha yerda yashaydi va yodgorlik ham o'sha yerga tiklandi. Muhimi shundaki, bu yodgorlik topilgan, ya'ni bu yerda boshqa yodgorliklardan farqli holda buning sanasi qayd etilmagan, chunki u tirikligida yozib qo'yibdi. Urxum Yenisey yodgorliklari qimmatli tarixiy manbadir. Ta'bir joiz bo'lsa, ularni turk xoqonligining badiiy sonnomasi deyish mumkin. Tosh bitiklarining eng yirigi, ya'ni hajm jihatdan kattarog'i Toni Kuk bitik toshidir. Yodgorlik 2 katta toshdan iborat. Toshda jami 62 qatorli matn bor. Ya'ni birinchi qatorda yodgorlikning bir qismi yoziladi, ikkinchi qatorda yodgorlikning davomi yoziladi. Demak, bitta matn 2 bir-biriga qarama-qarshi qo'yilgan, yonma-yon qo'yilgan toshga yozilgan. Hozirgi paytda ham u yodgorlikning o'zi turibdi, lekin atrofdagi maqbara qulab tushgan. U hozirgi paytda uning yodgorliklari, katta-katta devor qoldiqlari yoki ustunlarni qoldiqlari bor, yoki ana shu maqbaraga yuradigan yo'l saqlanib qolgan. Lekin har qalay mana shu yodgorlikning o'zi to'liq saqlanib qolgan va to'liq eng chiroyli yozilgan yodgorliklardan biri mana shu yodgorlik sanaladi. Endi yiliga kelganda olimlar turlicha fikr bildiradi. Ayrimlar aytadiki, bu Kulchigin yodgorligidan ilgariroq yaratilgan deydi. Ayrimlar aytadiki, yo'q deydi, bu yodgorlik deydi, Kulchiginga javob tariqasida yozilgan yodgorlik, ya'ni Yo'lliqchigin buni Kulchigin yodgorligiga javob tariqasida yozgan degan fikrlar ham bor. Sababi shundaki, haligi Kulchigin yodgorligida ham, Bilga Xoqon yodgorligida ham Toni Kukning xizmatlari ko'rsatilgan emas. Ehtimol Toni Kuk keksaygan paytda butun davlat ishlarini hammasini topshirib, o'zi chekkaroq, holroq joyga borib, o'sha yerda qolgan umrini o'sha yerda yashagan bo'lishi mumkin. Va shu yodgorlikni ehtimol ana shu Kulchigin yodgorligiga javob tariqasida yozgan bo'lishi mumkin. Chunki u yerda asosan o'zining qahramonliklari, 3 xoqon davrida ko'rsatgan jasoratlari, lashkarni boshlaganlari, agar u bo'lmaganda xoqonlik juda ko'p narsani yutqizishi mumkin ekanligi to'g'risida mana shu yodgorlikda yozadi. Qayta-qayta yozadi o'zining mehnatlari. Bilga Xoqon yonida yurib, yoki Yiltarish Xoqon yonida yurib, Bugu Xoqon yonida yurib ko'rsatgan jasoratlarini mana shu yozuvda yodgorlikda yozib qoldirgan. Demak, mana shu unga javob tariqasida yozilgan bo'lishi ham mumkin. Eng muhimi, bu yodgorlik ham yuqoridagi yodgorlik sifatida o'z davrining tarixiy asari va badiiy asar sifatida o'riladi. Jumlalar nihoyatda chiroyli.
Demak, ana shu bitikni o'qigan kishi mana shu yodgorlikni oxirigacha o'qib, ya'ni o'ziga tortadigan darajada chiroyli bir matn yozgan, mana shu yodgorlikni yozib qoldirgan. Endi muhimi shundaki, demak, bizda qadimgi turkiy adabiyotda, qadimgi turkiy yodgorliklarda yozgan mualliflarning hozircha 2 kishining, lekin boshqa yodgorliklarda ham ayrimlarda o'sha mualliflarning nomi uchrab qoladi. Demak, hozircha 2 kishini, demak, turkiy adabiyot yoki o'zbek yozma adabiyotining eng eski namoyandalari qatoriga qo'shsa bo'ladi. Birinchisi yoshiga nisbatan Bilge Tunyuquq, ikincisi Yolluq Tegin. Tunyuquq buyuk vatanparvar shaxs. Uning o'z vatani, xoqoni, qo'shini, xalqi bilan faxrlanishi Tunyuquq tosh bitigida aks etgan. Tunyuquq chinakam mard va jasur sarkarda bo'lgan. Buni uning o'z tosh bitigida yozdirgan mana bu so'zlaridan ham bilish mumkin. Bu turk xalqiga qurolli dushmanni keltirmadim. Yalovli otni yugurtirmadim. Aytadiki, bitiktoshda xoqoningning so'zini olmayin, har yerga badar ketding. Badar ketganing uchun bek bo'ladigan o'g'illaring qul bo'ldi, suluv qizlaring cho'ri bo'ldi, deb ularning boshdan o'tgan voqealarini keyingi turkiy nimalarga, qabilalarga o'g'it sifatida keltirib o'tyaptiki, bu keyingi to'kir, keyingi turkiy qavmlar ana shundan xulosa chiqarib olsin. O'sha hukmdorning gapiga itoat etishi, to'g'ri yo'lni tanlashi zarur ekanligi va bu juda ham ularning hayotda muhim ekanligi aytiladi. 50 yil kuchingni, mehnatingni berding. Tan sog'lasiga o'sha 50 yil qaram bo'lib, qul bo'lib yashadi. Va ana shu voqealarni 50 yil mehnatingni, kuchingni berding deb ularga o'sha nima uchun shunday fojialar yuz berganligining sababini mana shu va uning oqibatida bu turkiy qavmlar og'ir iqtisodiy sharoitda yashaganligini shu nimada parchada aytib o'tadi. Tunyuquq yodgorligi bu memuar janriga mansub bo'lgan asar ekanligi o'z-o'zidan ayon bo'ladi. Memuar janrini biz Boburnomadan emas, balki aynan Tunyuquq yodgorligidan boshlashimiz, turkiy adabiyotda, o'zbek adabiyotida shundan boshlashimiz kerak bo'ladi. Chunki uni muallifi Tunyuquqning o'zi, boshqa emas. Faqat toshga o'yib yozgan o'sha naqqoshlari bo'lishi mumkin. Lekin ijodkori Tunyuquqning o'zi. Demak, memuar janriga mansub bo'lgan birinchi asar Tunyuquq bitiktoshi. Endi Kultegin bitiktoshi esa shu turkiy adabiyotdagi, ya'ni o'zbek adabiyotidagi birinchi tarixiy qahramonlik dostoni sifatida ularni e'tirof etish kerak. Chunki o'sha tarixiy qahramon dostonlarining tarkibidagi buni yig'i janri haqida aytdik, qasidaning mat qismi haq bor u yerda, mifrayi qatlam bor va xullas shu nimadagi o'zbek adabiyotida keyingi davrdagi buni qoraxonlar davridagi turkiy adabiyotdagi adabiy janrlarning nimalari, elementlari va ko'rinishlari mana shu yodgorliklarda bor. Demak, bu mukammal ravishdagi yozma adabiyot yaratish yo'lidan ketgan muallaflar va ayniqsa Tunyuquq bitiktoshining memuar janriga mansub ekanligi bu turkiy adabiyotdagi, ya'ni o'zbek adabiyotining ilk davridagi nimaning adabiy jarayonning bir alohida bir bosqichini tashkil qilganligini ko'rsatadi. Biz mana shu tomonlarga ham alohida bir nima diqqat qaratishimiz kerak bo'ladi. Urxun va Yenisey daryosi bo'yidan topilgan qabrtoshlar turli xil ko'rinishga ega. Ulardagi yozuvlar turkolog olimlar tomonidan o'qib o'rganilgan bo'lsa-da, bu boradagi tadqiqotlar hamon davom etmoqda. Tosh bitiklarining yozilganiga 1,5 ming yildan oshgan bo'lsa ham, undagi ayrim so'zlar hozirgi o'zbek tilida aynan qo'llaniladi. Bunga turkolog olimning so'zlarini eshitib, o'zingiz ham guvoh bo'lishingiz mumkin. Qarindoshlikka oid bo'lgan so'zlar yoki fe'l turkumiga mansub bo'lgan so'zlarning deyarli aksariyati qadim turk tilida bor. Masalan, uza, ana uzra, ko'k, ko'k, tangra, tangra. Kultagi bitiktoshda men yoddan o'qib berdim. Uza, ko'k, tangra, asra, yag'iz, yer, qilintuqda yoki qilintuq, qilmoq feridan. Akinara, akinda ikki degani. Ara, ana ora, orasida. Kisi, kishi. O'g'li, o'g'li, ya'ni bola ma'nosida bu yerda kelgan. Asosan bunga biz o'zbeklar da'voga bizning yozuvimiz, bizning tilimizda bitilgan, qadimgi tilimizda bitilgan yozuv da'vo qilishga to'la haqli. Chunki aksariyat so'zlar
leksik birliklar ana shu yodgorlikda bugungi tilimizdagi mavjud so'zlar yodgorliklarda bor. Yenisey daryosi bo'yidan yuzlab tosh bitiklar topilgan. Ular Orxun yodgorliklariga qaraganda ancha kichik. Qabr toshlardagi yozuvlar ham unchalik ko'p emas. Shunday bo'lsa-da, o'sha davr hayotidan so'zlab turibdi. Yenisey yodgorliklari juda ko'p. Ehtimolki bir 600-700 ta hajmida hozir chunki har yili topiladi Yenisey yodgorliklari. Mana Rossiyadagi endi Rossiya turkologlari yo arxeologlar deb aytamizda, chunki bizda u Sibirga borib, u yerda nima qilib arxeolog qazov ishlari olib borish imkonlari yo'q. Shuning uchun o'sha Rossiya nimadagi rus turkologlari Sibirdagi o'sha yodgorliklarni nima qilib o'rganib, Yenisey yodgorliklarini ko'p buni topgan. Mana keyingi yillarda Qozog'istondagi Xalqaro Turk akademiyasi o'sha Yenisey yodgorliklarini keyingi yangi topilganlarini alohida bir to'plam sifatida atlas sifatida nashr qildilar va unda bir juda ko'p bir 200 dan ortiq nima Yenisey yodgorligi u yerda jamlangan. Endi Yenisey yodgorliklarining qurilishi, tuzilishi shundaki, hajmi kichik, lekin o'sha kichik hajmdagi 6-7 qatordan iborat bo'lgan parchada albatta o'sha marhumga o'rnatilgan bir yodgorlik toshi va o'sha toshda o'sha marhumning ismi, oilasi, farzandlari, mol-mulki, ko'rsatgan qahramonliklari hammasi o'sha 6-7 qatorli kichik hajmdagi asarda, yetik toshda jamlanadi va shunday haqda bayon qilinadi va mukammal bir tasavvur paydo qiladi. Yoki ularning e'tiqodi haqida mana bir yodgorlik, Yenisey yodgorligida aytadi, 7 bo'ri o'ldirdim, barsni va ko'kpakni o'ldirmadim dedi. Demak, o'sha nima qilgan odam marhum o'sha hayotlik paytida ko'rsatgan qahramonligi qanday urug'ni, u yerda bo'ri yoki bars yoki ko'kmak degan nomlar nimani emas. Hayvonlarni aytayotgan yo'q, balki o'sha urug'ga mansub bo'lgan til bo'ri urug'iga yoki masalan ko'kmak yoki yo'lbars urug'iga mansub, bars urug'iga mansub bo'lgan qavm haqida so'z ketyapti yerda. Demak, mana shunday ishoralar borki, bu nimani Yenisey yodgorliklarining ham kichik hajmda bo'lsa ham mazmunan o'ziga katta vazifani olganligini va mana shu ularning e'tiqodi haqidagi bir tushunchalarni ham bizga yetkazib beradi. Yoki o'sha Yenisey yodgorliklaridagi o'sha nimaning marhumning qahramonliklari, ko'rsatgan hayotda ko'rsatgan qahramonliklari yoki oilasi, mana bir yodgorlikda nechta farzandi bor ekanligi. 3 qizim va 7 o'g'lim bor edi dedi. Va undan keyin mol-mulki haqida qancha chorvasi bor, bular haqida ham bayon qilib beriladi. Umuman hammasi mana shu nima Yenisey yodgorliklarining hammasi bugungi bizning xalq og'zaga ijodda ko'p uchraydigan yoki masalan bizning urf-odatlarimiz, udumlarimizga uchraydigan yig'i janriga mansub bo'lgan, ya'ni o'sha marsiya janriga mansub bo'lgan parchalar hisoblanadi. Mana shu jihatdan ham bu Yenisey yodgorliklarining nimadagi bizning ham etnografik ma'lumot sifatida berish jihatdan ham yoki masalan o'sha mazmunni ifodalashi, mifologik qatlamning mavjudligi xo'p, epiklashtirish va boshqa jihatlari bilan ma'lum bir dostonlarning parchasi ham bo'lishi mumkin degan bir tasavvurga olib keladi, fikrga olib keladi. Va mana bu jihatdan Yenisey yodgorliklarini ham biz boshqacharoq bir tarzda, kengroq tarzda o'rganishimizga to'g'ri kelyapti bugungi kunda. Urxun atroflaridan topilgan, ya'ni Markaziy Mongoliyadan topilgan yodgorliklar katta-katta asarlar bular. O'sha qahramonlik dostonlariga tenglashtirsak yoki memuar sifatida tan olsak bo'ladigan yirik hajmdagi asarlar. Lekin Yenisey yodgorliklari u qadar emas. Eng kattasi bir 15 qatorliklari bor, 15-16 qator. Qolganlari hatto 2 qator, 1 qatorli matnlari ham bor. Endi muhimi shundaki, shunday bo'lsa ham, ularda hajmi kichkina bo'lsa ham, katta bir adabiy jarayonni ta'sirini ko'rish mumkin. Demak, Urxun maktabi bor qadimgi Turkiya adabiyotida. Yenisey maktabi bor. Bu ikkala maktab bir-birini davom ettiradi va to'ldiradi.
Demak, bunda bu matnlar demak ko'rinishiga ko'ra, hajmiga ko'ra yoki bo'lmasa ma'lum bir yo'nalishiga ko'ra urxum bitiklaridan farqlanib turadi. Demak, bularni o'ziga xos bir maktab desa bo'ladi. Yana bir jihati, urxum yodgorliklarida yozgan yozuvchilarning ismlari qayd etilgan, ya'ni o'lik masalan vafot etgandan keyin uni xotirasiga bitilgan bitiklar. Undan tashqari Yenisey bitiklarida unaqa emas. Ko'pi masalan mani tirikligimda, ya'ni tirikligini eslaydi. Tirikligimda shuncha o'g'lim bor edi, qizlarim bor edi, kuyovga berdim. Afsus, hayotga to'ymadim degan afsus bor. Ya'ni bu matnlar o'liklar, o'lganlar tilidan bayon qilingan matnlar bor. Yana bir jihati, Yenisey bitiklar orasida tashrifnomalar bor. Qabr toshlaridan tashqari, demak, birorta kishi ulug' joylariga sayohat qilsa, ana shunday tashrifnomalarni yozdirib qo'ygan. Demak, Yenisey bitiklar orasida ana shunday tashrifnoma bitiklar ham bor. Nima bo'lganda ham bular Urxon yodgorliklari, Yenisey yodgorliklari, bular adabiy tilimiz tarixi, adabiyotimiz tarixida juda katta o'rin tutadi. Eng muhimi, ana shu katta bir maktablar orasida bizning O'rta Osiyo yodgorliklari ham alohida ajralib turadi. Bir satrdan ham iborat bo'lgan bitik toshlar bor Yenisey yodgorliklarining orasida degan gapi. Mana o'sha Maloq nashr qilgan, 1952-yilda nashr qilgan Qalam turklarining Yenisey yodgorliklari degan nimasi kitobida mana bitta bir qatordan iborat bo'lgan yodgorlik. Yoki o'sha nimada yodgorlikda aytilishicha ar ardam atim bar uchun bango tika bardim. Ya'ni o'sha ar ardam degani fazilatlar. Otim, er otim, yigit otim borligi uchun mango tosh menga o'rnatildi deb aytayapti. 7 o'g'ri o'g'il uchun tika bardi biz. Ya'ni 7 ta o'g'li farzandi, o'g'li farzandi uchun farzandi mana shu nimani bitik toshni nimaga otasiga o'rnatgan. Shu haqda so'z ketyapti. Sibir va Shimoliy Mo'g'ulistonda turk xoqonlarining qabri asrlar osha turkiy xalqlarning ziyoratgohiga aylangan. Ular ot ulovda olis yo'l bosib kelib, xoqonlar qabrini ziyorat qilish bilan birga mangu toshlarga o'yib yozilgan bitiklarni qunt bilan o'qib, undan saboq olgan. Kerak bo'lsa, milliy qahramoniga, xoqoniga, ulug' donishmandiga hurmatini bildirgan. Shu tariqa qadimgi turk xoqonligining tarixi aslidek saqlangan. Bundan esa siz u biz ham bahramand bo'lyapmiz. Turkiylar dunyoda o'z yozuviga ega bo'lgan eng qadimiy xalqlardan biridir. Ular eramizning 4-6 asrlarida o'z alifbosini yaratgan. Keyinchalik fanda ko'k turk yozuvi deb atalayotgan bu yozuv arab yozuvi singari o'ngdan chapga qarab yozilgan va o'qilgan. Mazkur yozuv 38 harfdan iborat. O'zbeklar va umuman turkiy xalqlar yaratgan yozuv yodgorliklar orasida biror bir yozuv ochiq aytish mumkin. Biror bir yozuv ko'k turk yozuviga yeta olmaydi. Chunki bunda o'sha davr turkiy tilining fonetik xususiyatlari, fonologik xususiyatlari, morfofonologik xususiyatlari nihoyatda yaxshi aks etgan. Bu degani o'sha paytdagi tilshunoslik, ya'ni turkiy tilshunoslik qanaqadir ibtidoiy emas, balki nihoyatda rivojlangan bir tilshunoslik ekanligini ko'rsatib turadi. Demak, bu asrlar davomida miloddan avvalgi davrlarda turkiy ajdodlar tomonidan o'sha Hun davrlarida va boshqa davrlarda, avvalgi davrlarda yaratilgan ekanligini ko'rsatadi. Bu yozuvda bitilgan yozma manbalar o'sha hozirgi Xitoy Xalq Respublikasining Xinjiang avtonom hududidagi o'sha Turfon xarobalaridan ham topilgan. Undan tashqari o'sha Turfon, Qumul degan hududlardan topilgan yoki o'sha Turfonda Ming Budda g'ori degan g'or 10-chi asrda bu g'or bekitib tashlangan, keyinchalik 18-19 asrlarga kelib bu hududlarga uyushtirilgan ekspeditsiyalar orqali bu o'sha g'orlar ochilgan va yozma manbalarning ko'pchiligi boshqa
hozirgi kundagi respublikalarga olib chiqib ketilgan va hozirda o'sha Yevropaning katta kutubxonalarida, qo'lyozma fondlarida, xususan o'sha Berlindagi Brandenburg akademiyasida, bundan tashqari Fransiya milliy kutubxonasida, Angliyada, bundan tashqari Rossiya milliy fanlar akademiyasi, Sankt-Peterburg qo'lyozmalar fondida, bundan tashqari Xitoyda, Yaponiyada saqlanmoqda. Xususan o'sha biz bilgan o'sha ko'k turk yozuvining o'sha qog'ozga bitilgan parchalari ham bor. Endi yana bitta savol tug'iladi bu yerda. Aynan ko'k turk yozuvi faqatgina o'sha toshlarga bitilganmi? Faqat toshlar uchun yaratilgan yozuvmi degan savol tug'iladi. Yo'q. Bu narsa unday emas, ya'ni bu yozuv ham toshga ham qog'ozga bitilgan o'z vaqtida. Endi bu yozma manbalarini ko'proq toshlarga bitilganligining sababi bu o'sha Mangu tosh, ya'ni Bengu tosh deyiladi. Ya'ni nimaga? Shu ko'proq turish uchun yoki o'zidan esdalik bo'lib qolish uchun, ko'plab uzoqroq yillarga esdalik bo'lib qolish uchun aynan toshlarga bitilgan. Bundan tashqari o'sha turfon xarobalaridan topilgan yozma manbalar ichida aynan ko'k turk yozuvidagi matnlar ham uchraydi. Xususan ular o'sha parcha-parcha holatdagi qog'ozlarda bitilgan. O'sha turkmoniylikka yoki turk budda muhitida yaratilgan matnlar hisoblanadi. Hozirgi kunda mana Angliyada Britaniya muzeyida saqlanayotgan va kunimizgacha o'sha to'liq holatda yetib kelgan irq bitigi degan kitob bor. Ya'ni fol kitobi, folnoma kitob. Turkiya xalqlarining o'sha eng qadimgi ko'k turk bitigida kunimizgacha to'liq holatda yetib kelgan qog'ozda yozilgan to'liq holatga yetib kelgan asarlardan biri shu irq bitigi hisoblanadi. Aynan shu irq bitigi ham ko'k turk yozuvida bitilgan. Mana hozirgi davrda davlatimiz tomonidan o'zbek tili uni rivojlantirish bo'yicha ko'plab qarorlar qabul qilinmoqda. Muhimi shundaki, agar biz ana shu yodgorliklarga sinchiklab kirib boradigan bo'lsak, ularning tili nihoyatda takomillashgan. Va muhimi shundaki, o'sha davrda biz qadimgi davr deb atab turibmiz. O'sha davrda yasalgan shunaqangi bir chiroyli so'zlar bor. Xalqqa tushunarli bo'lgan so'zlar bor. Bularni iloji boricha ular yozma adabiyot namunalari. Shuning uchun hozirgi tilimizda ham qo'llashning fursati keldi. Demak, biz Navoiy asarlarida bo'ladimi? Yusuf Xos Hojibning Qutadg'ublik asarida bo'ladimi? Mahmud Koshg'oriyning Devoni lug'at turkida bo'ladimi? Yoki mana shu bitiklarda bo'ladimi? Ishlatilgan so'zlarni hozirgi adabiy tilimizda ham o'rni bilan foydalansak bo'ladi. Masalan, buni Navoiy o'zining Muhokamatul lug'atayn asarida juda chiroyliilab isbotlaydi. Turkiy tilning o'ziga xos xususiyatlarini. Demak, ana shu xususiyatlar mana shu yozuvda aks etgan. Shu jihati bilan yozuv nihoyatda takomillashgan va turkiylar tarixidagi eng mukammal yozuv hisoblanadi. Qadimgi turkiy yozuvlar dastlab Urxun va Yenisey daryolari bo'ylaridan topilgan bo'lsa, endilikda Yevropa va Osiyoning, shu jumladan o'lkamizning turli joylarida olib borilgan arxeologik qazish ishlari chog'ida topilayotgani bu alifboni yanada chuqurroq o'rganish imkonini bermoqda. O'zbekiston hududida ham juda ham ko'plab ko'k turk yozuvidagi yozma ashyolar saqlanib qolgan, xususan o'sha Lombardiyadan topilgan bir o'sha ko'zani bir parchasida ko'k turk yozuvidagi matn yetib kelgan kunimizgacha. Endi shuni o'qib ko'rgan professor Qosimjon Sodiqov aytadiki, bu yerda ya'ni ikkita o'sha harflarning jamlanmasidan, demak, bu yerda uchta so'z borligi ma'lum bo'ldi deyiladi. Ya'ni ikki amin kech deyilgan, demak, ikki umr yasha, ya'ni ikki marta hayot kechir degan ma'noda o'sha aynan qadimgi turkiy xalqlarining diniy falsafiy qarashlariga oborilganligini bu yerdan bilsak bo'ladi. Bu yodgorliklar o'qildi, juda katta qismi o'qilgan, turkologiyada o'qilgan, Yevropa olimlari tomonidan, Turkiya olimlari tomonidan, mana O'zbekistonda ham bu sohada katta ishlar qilinyapti. Boshqa qardosh respublikalar tomonidan, o'sha olimlar tomonidan, yapon olimlari tomonidan bu yodgorliklarning juda katta qismlari o'qilgan, nashr etilgan. Lekin bularning asosiy qismi o'sha davr uchun katta bir hodisa bo'ldi.
Endi oradan masalan turkologiya hozirgi paytda asta-sekin rivojlanib bormoqda. Demak, turkologiyaning muammolari ham yangilanib bormoqda. Demak, biz buni hozirgi zamon nuqtai nazaridan, hozirgi fan nuqtai nazaridan yana qaytadan o'rganib chiqishimiz va eski matnlarni qaytadan ehtimol tahrir to'g'rilar, ayrim g'urlarda o'sha olimlarning xato o'qigan yoki so'zlarini masalan til egalari bo'lmagan kishilar boshqacha so'z bilan bergan jumlalar, tarjimalar chiqib qoladi. Demak, bu yodgorliklarga qaytadan yondashuv kerak. Ya'ni turkologiyaning yangi ko'z qarashlari bilan bu yodgorliklarni yangitdan o'rganib chiqish yanada manfaatli bo'ladi. Bu tosh bitiklarda tarixiy voqealar, hayot haqiqati o'sha davr nuqtai nazari bilan aks etilgan. Shuning uchun ham Urxun Yenisey yodgorliklari O'rta Osiyo xalqlari, jumladan o'zbek xalqi tarixi va madaniyatini o'rganishda qimmatli manba bo'lib xizmat qilmoqda.